Qaytyaptimi? Qo'yib yuboramiz yana Instagramga. Qo'yaveramiz. Bo'ldi. Chevrolet Menlo. Chevrolet Menlo. Запас ход i qanaqa buni? 450 ko'rsatadi, lekin 350 yuradi. 350 yuradi. Ha, zavoddan 450 bergan. Ha. 21 bo'lsa kerak, manimcha. 22 yil. 22. 115 000 yurgan. Shunaqa. Краска si bormi? Top toza. Top toza. Ёмкость ini tekshirtirmaganmisiz? Ёмкость 88 7 chiqqan. 88 zo'r. Nechi pul qilyapsizlar narxini? 12 000 so'rayapmiz. Yumshoq bergandachi? 11 6 baraka bo'luvdi o'zi. Ha. Mashinalarni sotishlari kerak edi. Ha, $100 ular zakaz pulni bo'ldi. Yecholmayapti. Ha, yecholmayaptilar. 3-4 kun bo'ldi, keyin pullar $100ni qaytarib berib, boshqatdan sotamiz. Ha. 11 6ga xudo xohlasa bemalol. 11 6. Bo'ldi, nomeringizni ayting. 99lik 99lik 777 777 77 77 84. 84. Aka, bitta qo'lmi? O'zi minganmisiz faqat? Yo'q, buni biza trading olib qolganmiz o'zimiz. Ha. Zo'r, aka. Yaxshiligi Sog' bo'ling. Rahmat.